Bu ne masası? Oxshamay qolgan rahbar o'rinbosari. Korxonamiz faroshi bilan kulishib o'tiribdimi? Buni qanaqa tushunish kerak? Sen nimaga o'tiribsan? Uzr. Tiqilib qolma stolga. Tushunmadim nima? Seni vazifang bu yerda nima ekanligini tushuntirgandim shekilli. Seni esa opam juda ham erkalatib yuborgan ekan. Bilmadim nimani evaziga. Kechiras. Sen bu yerda xohlagan ishingni qilishga haqqing yo'q. Tushundingmi? Alo. Zaynab? Qalaysan, tuzumisan? Yo, rahmat, xudoga shukr. O'zi senga sal turib qo'ng'iroq qilaman deb turgandim. Yaxshi bo'ldi qo'ng'iroq qilganing. Kechagi ish masalasi bo'yicha. Kecha ayol bilan suhbatlashib ko'rishdik. Juda ham yaxshi ayol ekan. Menimcha ishga osala kerak. Mayli. Mayli, rahmat senga. Shunchalik o'ylab yordam berganing uchun. Voy, seni ham rosa muammolarim bilan qiynab qo'ydimmi? Mayli, rahmat. Xo'p. Mayli, bo'lmasa o'zim ham boshqa ish qidirib ko'rarman. Endi mendek o'qimagan qizni kim ham ishga olardi? Mayli. Mayli, xo'p. Mayli, bolalaringni o'pib qo'ygin, xo'p. Mayli, ko'rishguncha, xo'p. Uff. Voy. Kim ekan bu? Hozir. Ye? Ramzidan? Senmisan bola? Voy. Nega bu paytda ishda bo'lmasdan uyga kelding? Juda ham isib ketdim. Suv bering. Mana, mana bola. Ha, mana. Ma, ichib ola qimizdekin. Oo, sekinroq bolam, sekinroq. Juda ham chanqamsan o'zi ham bola. Juda ham. Mana bu dorilaringiz, buva. Bundan keyin dorilaringiz tugab qolsa menga tezroq xabar bering, xo'p? Ramzidan? Ha, buva. Dorilarga pulni qayerda olding? O'zing kechagina ijara haqini to'lagandik-ku, bola. Nega o'zingni o'tga cho'qqurasan, jon bola? Buva, siz xavotirlanmang. Men o'g'irlik qilib topayotganim yo'q. Halol mehnatim bilan topyapman. Qolaversa, bugun yaxshi ishlaganimiz uchun ish boshqaruvchimiz menga pul berdi qo'shimcha. Rostdanmi? Voy, o'zim o'rgay. Rahmat, bolajonim. Ilohim, bundan keyin topganingga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilganmi sen niyatingga yetgin. Ilohim. Seni qo'llayotgan o'sha birodarlarni ham Allohning o'zi qo'llasin, umringiz ziyoda qilsin. Alloh. Sizning joningiz sog' bo'lsin, buvijon. Hali to'yimni ko'rishingiz kerak. Voy, o'zim o'rgalay. Jonim. Bo'ldi, buvijon. Men bugun IT maktabiga borishim kerak. Yangi loyihalar ustida ishlashim uchun. Haligi IT nima degani, bola? Ha, keyin tushuntirib beraman, bu. Men hozir tezroq cho'milib chiqib, kiyimlarni almashtirib ketishim kerak. Bolaqa bola. Sen yuvinib chiqunicha men ovqatni tayyorlab turaman, bola. Xo'p, xo'p.
İlahim yetkizgeneğe şükür. Bolamni özün omatini ber. Özün kollagin bola canın. Yaşşam şunu borligi. Anora bu nimasi? Rahbar xonasida bu ahvolda o'tirishing yaxshimasmi? Nima bo'pti? Rahbarimsiz-ku. Har holda meni urishmasiz kerak. Hamkorlar kelib qolsa, sen bu ahvolda o'tirsang, ular nima deb o'ylashadi? Sal oshirvordingiz. Jo unchalik emasdir. Menga qara. Agar shunchalik bo'yangan kelsa, ana oynani oldiga borib bemalol bo'ynaver. Avvalgi sevgiliz yoningizda bo'yanmaganmi deyman? Meni bu ishimni hazm qila olmayapsiz. Ha? Eski xotiralaringizni eslatib yubordimmi deyman-a? Iltimos. Bo'ldi qilgan noray. Ramzindim bolam. Ha kech bo'lib qoldi-ku. Qayerlarda yuribsan? Ishing tugagan bo'lsa kelmaysan bolam? Bujon, men o'qishdaman. Qolib ketgan darslarimni yetkazib olishim kerak. Siz xavotirlanmang. Damingizni olavering, men kechroq boraman. Shuni menga aytib qo'ysang bo'lmaydimi bolam? Voy bola tushmaguri. Bo'pti bolam. Unda men eshikni ichidan berkitmayman, xo'pmi? O'zing sekin ochib kira olasan, bo'ptimi bolam? O'zingizni ehtiyot qiling, bujon. Xo'p. Ha. Mayli, yaxshi o'tiring. Bo'pti, bola. Dorilaringizni ichish esidan chiqmasin. Ha, ha. Bo'pti, ehtiyot bo'lgan yo'llarda, xo'pmi? Seni juda sog'indim bola. Sog'indim seni bola. Ona ko'rgitsin. Nahotki sog'inmading bola. Men seni juda sog'indim. O'sha mega jinni deb o'z onangdan Ramziddindan voz kechib ketding bola. O'sha yengiltak ayol senga ham vafo qilmabdi-ku, ha? O'shanda Ramziddin 6 yoshda edi. O'sha mega jindan ham 3 yoshli o'g'ling bor ekan. Ramiz ikkalamiz ham bir kunda sendan ajradik. Sen ham bizdan voz kechib ketding-a.
ketgani yetmaganidek bo'lam. O'sha o'ynashing bilan haromi bolangni olib kelaman deb turib oldik. Biz Ramziddin bilan uydan chiqib ketishga majbur bo'ldik bolajonim. Biz bu yillarda necha yil uysiz, qiynalib, sargardon bo'lib yurdik bola. Sen edi, Ramziddinim yorug' kun ko'rmadi bol. Bolalik azobda tutdi. Juda ham qiynlandi bola. Ramziddinim mana shu go'dak boshi bilan qancha qiyinchiliklardan o'tdi. O'zini o'zgina eplay. Oyoqqa turib olganingki, kelganingni nima qilaman, bola? Men-ku kechirardi. Ammo norasida go'dagim uchun sizni hech qachon kechira olmadim, bola. Men o'zim bo'lsam mayli edi. Mana o'sha yengiltak ayol bilan eshitishimcha ko'p o'tmay ajrashib ketibsan-ku, ha? O'g'lingdan voz kechibdi. Seni tashlab ketgani yetmaganida o'g'lingni ham bolalar uyiga tashlabdi-ku, ha? Shuni deb bizdan voz kechganmi degan bolam? O'z onangdan-a? O'z onangdan voz kechding. Ramzida? Sen keldingmi bolam? Ramzida? Voy. Kim ekan? Voy. Doston? Doston? Voy bolam. Nima qilib bu yerda o'tiribsan? Nima qilib o'tirsan bu yerda bolam? Nima bo'ldi senga bolam? Voy. Nima qilib turibsan bolam? Kel ichkariga. Kel bolam. Do'stan. Senga nima bo'ldi bolam? Ha? Nima bo'ldi? Ha? Voy. Gapirsang-chi. Voy. Do'stan. Do'stan. Voy bolam. O'zlabdan aytib, seni ham yuragini ezib yubordim-a bolam. Meni kechir, meni kechir bolam. Kelganingni payqamay qolibman jon bolam. Ay, dardim qursin-a. Ah!
Nahotki dostum. Sen oldingi hayoting, hozirgi hayotingdan ham xarob bo'lgan ekan-ku. Nahotki. Dostum, nahotki. Bir umr qidirgan dadang. Biroq badaru. Onang. Bir fohisha bo'lib chiqsa ya dostum. Ey xudoyim. Nahotki beni. Mana shu sinovlarga chidash uchun yaratdingmi? Ey xudo. Nimaga? Nima uchun? Nima uchun seni deb qiynalishi kerak ular doston? Nima uchun? Agar xatolaringni to'g'irlamasang, vijdon azobida qanday yashaysan doston? Qanday? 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 Bujon, choy qaynabdi, damlab beraymi? Men ishga ketaman. Yo'q, bolam. O'zing ishga ketsang, ichib keng ketgan, xo'pmi? Men ichmayman. Voy. Tinchlikmi? Choydan qaytmasdingiz-ku, bu? Nega kayfiyatingiz yo'q? Biron joyingiz og'riyaptimi? Yo'q, bolam. Negadir yuragim g'ash bo'lar. Voy. Kecha tunda doston kelgandi. Voy, xumpare, keldimi? Ya, men esa uni qidirib yurman, qo'ng'iroqlarimga javob ham bermaydi. Keldi, bolam, keldi. Sen keldingmi, bolam? Ramzida? Voy. Kim ekan? Voy. Doston. Doston. Voy, bolam. Nima qilib bu yerda o'tiribsan? Nima qilib o'tirsan bu yerda, bola? Nima bo'ldi senga, bola? Voy. Nima qilib turibsan, bola? Kel ichkariga. Kel, bola. Do'stlar, senga nima bo'ldi, bola? Ha? Nima bo'ldi? Ha? Voy. Gapirsang-chi. Voy! Doston! Doston! To'satdan xonadan otilib chiqib ketdi. Ish qilib tinchlikmikin, a? Sen Doston bilan gaplashmadingmi, a? Yo'q. Men ham uni topa olmayapman, buvi. Mayli, qo'yavering. Uni bilasiz-ku qanaqaligini. Bir pasda yo'qolib ketadigan odati bor. Yo'q, bolam. Baribir yuragim g'ash. Men uni hech qachon shunaqa ahvolda ko'rmaganman. Bolam, sen Dostonni bugun qidirib top, xo'pmi? Holidan xabar ol. Xo'p, bujon. Tushundingmi, bolam? Xo'p, xo'p. Qayerdan bo'lsa ham uni topgin, xo'pmi? Endi bitta duo qiling. Qani, ilohim, tinchlik omonlik bo'lsin, yo'llaringiz bexatar bo'lsin, ishingiz rivoj topsin. Allohu akbar. Yaxshi o'tiring, o'zingizni ehtiyot qiling. Sen ham ehtiyot bo'lgin, bolam. Xo'p, xo'p. Sog' bo'ling. Yaxshi borib kelgin. Xo'p. İlahim, tinchlik bo'lsin. Alo. Ho, eshitaman. Men aytgan ishlarni qilib qo'ydingmi hammasini? Bo'ldi, bo'ldi, hammasini qildim. Bo'ldi. Aytganimdek qilib bajarib qo'y. Xo'p, bo'ladi, xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, ishlayapsizmi? Rahmat. O'tiring, marhamat. Rahmat.
Tuzalib qoldingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Nima bo'ldi sizga? O'sha kuni ozgina charchabman shekilli, xushuna ketib qopman. Hozir yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Unaqa bo'lsa yaxshi. Bizadan nima xizmat? Bilasiz-ku, ijarada turamiz singlim bilan. Shunga ijaraga pul berish kerak. Ijara puliga qiynalyapmiz. Singlimni topgan ixchasi bo'lmayapti. Bir o'zi ishlayapti. Shunga kulli xarajatlarimiz. Shunga ishga qaytmoqchi edim. Voy, siz o'rningizga boshqa odamni olib qo'ydingiz-ku. Yo'q-e, demak ish yo'q-e. Ko'p joylarga bordim, u yo'lda ham ish yo'q, ish yo'q deb tashashdi. Lekin hozir ishlamasam bo'lmaydi-da, yordam bering. Nima ish bo'lsa ham qilaveraman, pul topsam bo'ldi. Bitta ish bor. Lekin bu ish sizga to'g'ri kelarmikan? Qanaqa ish? Duch kelgan joyini tozalashingizga to'g'ri keladi. Qisqasi, og'ir holatdagi farroshlik ishi. Mayli, ishlayveraman, ish bo'lsa bo'ldi, pul topsam bo'ldi, roziman. Unaqa bo'lsa yaxshi. Xohlasangiz bugundan, xohlasangiz ertadan. Bugun ishlasam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Voy, muncha yaxshi. Bugun ishlay qolaman. Xo'p, rahmat katta. Xo'p, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, yaxshi ishlang. Rahmat. Qalay, o'rganib qoldingmi? Ha, chidasa bo'ladi. Bir ikkitasini inobatga olmasa. Ha, bilaman. Kimni nazarda tutayotganingni. Samira. Qayerdan bilding? Bu yerda hammaga eng katta muammo bu, Samira. Samira bilan Abbos Sulaymonovich o'rtasida nimadir bormi? Nimadir bo'lishini men xohlamayman. Samira ham bizga o'xshagan oddiy ishchi. Ularni o'rtasida hech narsa yo'q. Samirani o'zi Abbos Sulaymonovichga yopishgani yopishgan. Tinchlikmi, ne so'rab qolding? O'zim qiziqdim. Abbos Sulaymonovich boshqachada. Ana. Hormela qizlar, salomat bo'ling. Kela qol asalim. Charchamayapsizlarmi? Yo'q, rahmat. Rahmat. Men bilan mat olib kelishga borib kela olmaysizlar birontangiz? Sen ovora bo'lma. Biz o'zimiz borib olib kelamiz. O'zingiz borib kelasizlarmi? Albatta. Mayli unda. Yaxshi borib kelinglar. Mayli asalim. Albatta, asalim. Charchama. Bu yerda o'zi kim boshliq? Aytdim-ku. Samira Abbos Sulaymonovichga yaqinlashib olib, o'zini doim yaxshi ko'rsatadi. Mayli, qo'y, yur ketdik. Tezroq olib kela qolaylik matolani. Yaxshimisan? Yaxshi. Nima mehmon shunaqa kutib oladimi? Ichkariga taklif qilmaysanmi? Nimaga? Gapim bor. Kir. Nimaga ahvoling suvga tushgan mushukka o'xshab qolgan? Bizani ko'chada ko'rinmay qolding? Nima? Taqdirga tan berib, tarki dunyo qilmoqchimisan? Gapingni gapirib bo'ldingmi? Gapirib bo'lgan bo'lsang, ketishing mumkin. O'zgarib qopsizmi?
Aklım vakti de kırptı diye. Qora hayot chetga surib olim bo'lmoqchimsan? Men ahmoq tushunmanmi? Hey! Sher bo'lib ketdi. Qo'ling tur. Bilib qo'y. Nima qilsang ham o'tmishni o'chirib bo'lmaydi. Seni taqdiring bilan meni taqdirim bir xil. Ota-onamiz yo'q. Hatto kim ekanligini ham bilmaymiz. Kim biladi biz nima deb aytishadi? Balki haromi bo'lsa-chi? Hey, menga qara. Nima deyapsan? Mana shu mayda gaplaringni aytish uchun keldim oldingmi? Sen meni taqdirim bilan umuman ishing bo'lmasin. Senlar meni hayotimni barbod bo'lishga sababchisanlar. Bilib qo'y. Oxirgi nafasim qolgunicha senlar bilan kurashaman. Qasos olaman. Qasosimni olaman. Senga do'stlikni taklif qilgani keluvdim. Lekin seni tomiga ketib jinni bo'lib qopsan. Yo'qol. Chala savod. Yo'qol. Yo'qol. Jonimga tegdilaring hammang. Alo, assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom bolajonim. Oyi, dadam, opam yaxshimilar? O'zingiz yaxshimisiz? Ha, hammaligi yaxshi. Senga salom aytishdi. Salomat bo'lsin. Shahriyor, senga xush xabarim bor. Kelibsizlarmi? Ha, bolajonim, ertaga o'zim kelyapman Toshkentga. Oyi, o'zim sizni kutib olaman. Mayli bolajonim, men tayyorgarlik ko'ray. Ertaga ko'rishguncha. Xo'p, oyi. Yaxshi yetib keling. Xo'p. O'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p. Sen ham o'zingni ehtiyot qilgin, xo'p? Samira. Labbi. Nigina ko'rmayapti? Men uni matolarni olib kelishga jo'natgandim. Aytgancha, sizga Nigina nima uchun kerak? Agar men yordam berishim mumkin xohlasangiz. Nigina modellarning liboslar chizmasini tasdiqlatishi kerak edi menga. Bo'ldi, xo'p, kelishi bilan aytaman. Xonangizga olib kiradi. Muhim odamdan sizga qo'ng'iroq bo'lgan bo'lsa kerak. Olib javob bering. Ayo, shart emas. O'zim sal turib telefon qilarman. Kim ekan u? Bilsak bo'ladimi? Sizni ish vaqtingizda bezovta qilayotgan. Menimcha, telefoningizni o'chirib ishlasangiz yana ham yaxshi bo'lardi. Har holda chalg'imasdingiz. Xo'p, uzr, bundan keyin shunaqa qilaman. Yaxshi bo'lardi. O'ylab ko'ring. Sakkiz yoshdan 25 yoshgacha yigit va qizlarni kastingga taklif qilamiz. 60 qismli milliy serialga kasting davom etmoqda.
o'z imkoniyatingizni sinab ko'ring. Voy, mana bu reklamachi. Omadim kelib qolsa-ya. Ertaga borib ko'raman. Bizlarga ovqatlarni juda ham yaxshi ko'rib iste'mol qiladigan voy qiz kerak. Shartlarimiz to'g'ri kelgan bo'lsa, qo'ng'iroq qiling. Murojaat uchun telefon raqamlari. Yaxshimisan? Yaxshi. O'zi, bilasmi, ishga kirishimdan oldin shunaqa. Nima shunaqa? Chaqirtirganmiding? Ha, chaqirtirgandim. Xo'sh. Ertaga onam Germaniyadan kelyaptilar. Shuning uchun korxonaning barcha hujjatlarini to'g'rilab qo'yishingni aytmoqchi edim. Onam hujjatlarini ko'zdan kechirayotgan paytda hech qanday kamchiliklar bo'lishi kerak emas. Ularni men siz ham o'zing bajarishing mumkin edi-yu. Kecha tim yaxshi, bugun esa yomon. Qoldim ma'rosatda aytdorman bu mo'm. Atrofimda hech kim qolmadi qarasam. Endi bilmam qaysi yo'lga yarasam. Adashib ketdim, chalkashib ketdim. Hayotning mingdan bir tuzog'iga tushdim. Endi qaysi manzil men uchun to'g'ri yo'l? Kecha shodon edim, bugun esa ham. Kimga bugun xayrosa, hayot o'zi shunaqa. Bugun uchasan baland, ertaga hech qayerda. Senga qul bo'lib, bir kun bo'lar san'atkor. Jamiyat orasida sendan qolmaydi ma'no. Yo'qotasan g'ururingni, qadr-qimmat va